Kelinglar, mana noslar, mana sigaretlar, mana bitta chekasizlar, bir umr kayf qilaverasizlar. Ey, manalarni ko'zi, keling. A few moments later. Assalomu alaykum, keling aka. Sigaret olmoqchi edim. Sigaret olmoqchi, qanaqasi aka? Tinchlikmi bu unaqa? Yo'q aka, e'tibor qilmang, yoshligimda ko'p kasal bo'lganman, shunga tomir tortishib qoladi, shunga shu anaqa bo'lib qoladi. Aka, e'tibor qilmang menga aka. Sizga bir yordam qilmoqchiman. Mani uyimda ishlang. Men undan 2 barobar ko'p pul beraman sizga. Aldamaysiz-mi? Yo'q, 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 aldamayman. Aldasangiz aka. Mana shu yerda ishlaysiz. Uylarni yulib ishdan qilsangiz bo'ladi. Rahmat aka, akajon. 5 minutes later. Bu nima ish qilyapsiz? Erkak kishiga ko'p sinov beriladi. Bittasiga 50 ming dollar bergandim, uxlab ketdi. Juda ham kerak edi pul. Voy bala. Ha, yana kasal tutdimi? Yo'q, 50 mingga yomon solib qilyapsiz.